Avtomobil yo'llari qo'mitasining ma'lum qilishicha, ayni paytda Qamchiq dovonida qor yog'moqda. Yo'llarda ko'rish masofasi 1,5 ming metrni. Shamol tezligi 18 metr sekundni. Havo harorati 1 darajani tashkil etyapti. Shu munosabat bilan dovonda avtotransport vositalarining ikki tomonlama harakatlanishini ta'minlash maqsadida yo'llarni qordan tozalash va qum tuz aralashmasini sepish ishlari amalga oshirilmoqda. Haydovchilarda xavfsizlik qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz.